Salom do'stlar, biz yangi videomizga xush kelibsizlar. Bu kanal yangi dot. Kamron va Zaldo King kanali. Davay Kamron, san ham gapir. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun bizlar siz bilan Minecraft o'ynaymiz. Bemalol o'tirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Mana masalan, biz bugun kechqurun kechqurun kechqurungacha o'lmasdan yashashni bilan o'lmasdan yashash ko'ramiz. Yashashimiz kerak. Yashashimiz kerak ekan. Yo, kechqurungacha emas, ertalabgacha, to'g'risini aytsak. Do'stlar. Voy, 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 10 o'lmoqchi minutdan emasman. past bo'lsa, amka qarab turgan yo'qdir. Do'stlar, hozir bitta zo'r narsani ko'rsatdi, zo'r mana bu 10 minut bo'lib qolmasin. Mana bitta 0-0 bo'lib turibdi-ku, o'sha 10 bo'lib qolmasin. Undan kam bo'lsin. Tushunarli. 11, ha, Wow. 11gacha bo'lsin, undan kam bo'lsin. Uy, gulla topdim. Gapirib o'yna faqat obunachilarga. Oho. Bironta bir g'or topib oldim. Agar tushsam yiqilaman. Lekin qilmayman. Ketdik, qilamiz. Iloji. Uy, g'orga tushmayman, g'orga tushmayman. Balolarni yeb. Voy, endi qanaqa qilib bu yerdan chiqaman? Day, sindiramiz. Tezroq, tezroq sin, tezroq sin. Keraksin sin. O, ana. Qani? Battar. Battar qildim, battar. Aha. Ketdik. G'orga tushamanmi endi? Iloji yo'q. Sakrayman, короче. Ey, g'orga tushishga to'g'ri kerak bo'ladi. Aa, o'ldim. Ey, ketdik, iloji yo'q. G'orda yashaymiz. Sindiraman, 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 sindiraman. Va bu yoqdan chiqaman. Nima bu? Hozir 1 minut. Do'stlar, men keldim, Zaldo King keldi. Uy. Uy. Nimaga ko'rinmayapti bu? Kechqurun tushdimi? Yo'q. G'orga kirib qoldim bexosda. Uy. Ih. Nima? Ha, ana. Hoppa. Hop. Ana, mana bu necha minut bo'pti? 3 minut bo'pti. Hech narsa qilmaydi. Va ana chiqdim. Mana nihoyat chiqyapman. Yig'ish kerak, ketdik. Birinchi tepalarga chiqib olamiz. Hoppa, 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 hoppa. Hop. Hop qilamiz. Voy, sen menga keraksan. O, mana yo'l bor ekan. Hoppa. Sindiramiz. Hoppa. Ketdik, chiqamiz. Sindiramiz, iloji yo'q. Hoppa, hoppa, hoppa. Bo'ldi, endi hoppa. Iya. Daraxt chopmadingmi? Hozir chopamiz. U, ozginagina qoldi. Va nihoyat. Qorlar kerak. Uy, muzladim. Muzladim. Muzladim, muzladim. Uy, Ertir, ertir, ertir. Muzlab o'lib ketdim. O'ldim. Uy. Uy, o'lyapmiz. Hammasiga maydonmi? Chiqish kerak. Do'stlar, Kechirasiz. Ko'rdinglarmi? Men zo'rman-da. Iye, Xudoga shukur. Ketdik, daraxt chopamiz. G'o'r yana. Birinchi daraxt chopishimiz kerak, do'stlar, keyin tosh olishimiz kerak. Ayki. Ah. Do'stlar, o'z narsamiz bor, lekin Muzallukin deb chaqirsa mana. Hazillashdim. Do'stlar, bizda 100 ming ta obunachi bo'lsa-chi, nima qilaylik? Ha? 1000 ta obunachi knopka bermas ekan 1000 taga. Ha, bermaydi-da. Men oldin 2000 ta obunachi bo'lganman, bermagan. 10 000 tami, 100 000 ta? 100 000 taga beradi. 10 000 taga ham bermaydimi? 10 000 taga bermaydi. U ana birinchi kerka olamiz. Boltoncha kerak emas. Uy, bir posta qildingmi? Daraxtdan-ku, daraxtdan qiladi-ku. Dai, mana bitta qilib ko'ray. Hop, hozir. Verstak qani, mana verstak bo'ldi. Hozir tosh olaylik. Bitta, ikkita, uchta, uchta tosh oldim do'stlar. Endi unga qo'yib, mana bunaqa kerka yasaymiz. Endi mana yana uchta tosh ana ko'ray, yomon qiziq ekan, uy. Bundoq qilib, bundoq qilamizda. Endi buni qilich olish kerak edi. Bolg'a, qilich kerak emas. Qilich ham olishing kerak edi, Muzaffar nimaga degan zombilar sani va dedi keyin. La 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 la. Okey. Qilich ham ol. Hop, bo'ldi. Hop, sindiramiz. Endi Kamronga telefonni beramiz. Mana. Shu o'rtoq zo'r o'rtoqda hamma narsam bo'lishadi. Uy, ozgincha qoldi. O'lib qolding. Mana kerkani ol, kerkada sindirasan. Lekin yog'och bilan daraxtlarni ana boltada sindir. Tushunarli. Hoppa. Qilamiz. Bajaringa ateşi, ateşi. Endi qanaqa ateşi. Huh, huh. Hoppa. Ha. Hoppa. Vah, padaringalarni. Padaringa ateşi, padaruna ateşi, ateşi. Ya padaruna nima degan aytdi? Padaringa ateşi, ateşi degan. Kechirasan. Padaringa degani adinga degani bilasan? Ro'stdan. Hozir bizada nimalar bor ekan? Mustafa nima derdi? Dersa hozir. Ya padaringga limonad berdi. Rostdan. Bitta o'rtog'imiz borda bizani. Ye padaringga limonad berdi. Ye padaringga. Kaddushi. Vah, chiqdim. Tushsam. Ko'mir topdim. Ko'mir sindi. Hoppa. O. Ye. Ye. Ana. Chiqdim. Ana. Kechqurun bo'ldimi? No, ozgina qoldi lekin. Tayyorlanishimiz yana tushib ketardi. Tayyorlanish kerak lekin baribir ham. Nima bo'lsa ham. Ketdik. U suvli joy topdim. Bir minut. Do'stlar, men o'ynab turaman endi. Videoni to'xtab turamiz, ertalab bo'lganda videoni yoqamiz. Do'stlar, zombilar endi chiqadigan payt. Zombilar o'ldirish kerak, o'shaning uchun videoni to'xtatib turamiz. Hammaga xayr do'stlar, yana videolar chiqarib turamiz. Qaranglar, kechqurun bo'ldi, endi sen ham xayrlashib qo'y. Hammaga xayr deb. Hammaga xayr obunachilar. Bugun biz siz bilan zo'r Zo'r narsalar o'tdik, lekin omon bo'ling. Xayr. Bo'pti, sog' omon bo'ling. Xayrlashib qo'ydi ana. Nimaga xayrlashmadimi desanglar, agar mana xayrlashdi.